Xo'sh, короче, boyagi глушитель larni reklama qilyotgandik mana. Xo'sh, assalomu alaykum. Biz shu yerga oling. Azamat bekorvollikda shu ishni deydi-ku, yarim kecha bo'lib ketdi. Mana shu mashinaga так ikkita бачок qo'yib beramiz. Hamma joyi обгор chiqib ketgan ekan buni. Mana гофра laricha. Buni qarang. Короче, shuni bu endi bu. Boshqa yangi chiroyli гофра cha qo'yardik. Так, bu yerga eng qizig'i mana o'zimiz бачок глушитель imizda. Buni qo'ydik, trubalarni almashtirib tashladik yangi qilib. Yo'q, xo'sh. Глушитель orqadagisini. Orqadagi бачок ni ham hali yangi qo'ydik. O'zimiz reklama qilayotgan шумоизоляция глушитель larimizda bular. Так. Hozir mana bu yerda taxlab olsak. Keyin yonishini ko'rsatib beraman, ha. Ovozini eshitamiz, ovozini. Ovozchasini eshitamiz buni. Mana. Yangi глушитель. Boyagi trubalarni almashtirib tashladik. Xo'sh, qo'ldan kelgancha qilib ketgan ekan hammasini. Shu ikkita бачок. Bitta бачок bu средний si va orqa бачок i. Yo Allohim. Подписка qilib qo'ying, kanalimizni yo'qotmaslik uchun. Xo'sh, bundan qiziq videolar ko'p. Mana yasab, qo'yib ko'rsatib ham beryapmiz. Xo'sh, video foydali bo'lgan bo'lsa, mehnatimizga bitta like bosib, kommentariy yozib yuboring.